Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana bugungi saxovatpesha insonlarning yordamiga, juda qattiq yordamiga muhtoj Haydar aka bo'ladilar. Haydar akamizni tashxislari jigar nimasi edi, Haydar aka? Jigar sirrozi ekan. Bu akani hozir dardlarga shifo bor, ya'ni Hindistonda shu kasalda operatsiya qilib, hozir davolanib kelayotgan qancha yurtdoshlarimiz ko'p. Shunga akalar bu videoni ko'rayotgan agar qo'llaringizdan yordam kelmasa, ya'ni bir finansiy mablag'dan iloji boricha boshqa kanallarga tarqatishga yordam bersalaringiz, shu akani sal puliga yig'ishga yordam qilardik. Aka mana unaqa dorilarni mana haftasiga bittani olyapti ekan. Albumin der ekan bu dorini. Buni narxi o'rtoqlar 100 dollar ekan mana shuning narxi. Bittasi mana aka haftasiga bittadan olyapti degan. Bu degani bir oyga 400 dollar degani yo'q degani. Agar sal yengilroq bo'lsa, mana hozir bu nima olyapsiz, Haydar aka buni oti? Plazma olyapsizlar. Aka bu qachon bilindi bu kasalligingiz, Haydar aka? 2003-yildan beri? 13. 2013-yildan beri kurashasizmi? Hozir sizga qancha pul yig'ilish kerak? Men yaqinda Toshkentda bo'lib, Virusolog institutiga Hindistondagilar bilan muloqot qilganimda 800 ming dollar ketar ekan. Jigar transplantatsiyasi operatsiyasi. Nima bilan bo'lsagina, shundan donor o'zimizdan jigar transplantatsiyasini amalga oshiradi. Aka bundan oldin ham bir haftalar oldinmi bir ijtimoiy tarmoqlarga yana chiqish qilgandingiz, ha? Ijtimoiy tarmoqlarga chiqish qildim. Undan ham saxovatpesha insonlar ko'paygan yurtimizda mablag' imkon qadar tashlab berishyapti. Hozir 500-600 yig'ilib qoldi. Hozir qayerda og'riq bor aka? Qanday hozir bu? Buni bu qorni shishib ketadigan bo'lsa kerak, ha? Hozir menda jigar suv olish bosqichiga o'tgan o'sha. Jigardan suv oladi. Meditsinada acid deyishar ekan. Mhm. Suv oladi, qorni shishadi. Qandolarda bilan. Mhm. Hozircha surib chiqaryapti. Mana shu albumin ta'sirida parsit yo'qlar bor, suvda haydovchi ularni olaman, yoshpiron dorisi bor, ichib turaman. Tushunarli akajon, hozir xudo xohlasa bu rolikni tarqatamiz. Bo'ldi aka, tushundim sizni. Bu qancha tez yig'ilsa shuncha tez ketasiz-da? Bo'ldi, mana o'rtoqlar o'zlaringiz ko'ryapsizlar, eshityapsizlar. Aka mana bu kasallik bilan anchadan beri kurashayotgan ekan. Kimda qo'lida agar puldan yordam qilmasa, iloji boricha shu videoni boshqa kanallarga tarqatsa ham, u ham bir yordam. Boshqa kanalda odamlar o'sha videoni ko'rib, siz sababchi bo'lib qolasiz, tarqatgan bo'lib qolasiz. Shu orqali shu akani kartalariga pul tushadi. Hozir aka Sberbank karta ham bor, ha sizda Sberbank karta? Sberbank, Agrobank, hammasi bor.
Bo'ldi akajon bo'lmasa. Men mana shu ekranlaringizda ko'rib turgan kartalarga telefon raqamlaringizni ham qo'yamiz. Bemalol bironta bir nimaroq homiylar ham uchrab qolsa, aka sizga o'zlari telefon qilib homiylik ham qilishi mumkin. Mana shu akaga hozir surishni pul kerak. Operatsiyalariga qo'ldan kelguncha yordam qilaylik. Mana aka ana u dorilarni qurbi yetmaganlardan mana undan hozir olyaptilar mana. Buni endi bu ham qimmat ekan, lekin o'zimizni balnitsamiz yangi kuch tomonidan bu bepul qo'yilyaptimi bu? Opa, bepul qo'yilyapti ekan mana akani hozir sharoitlarini tushunib, shunaqa qimmat dorilarni olayotganligidan davlatimiz ham o'zgina yordam qilyapti.